Assalomu alaykum. Hormanglar kanalining obunachilari. Tug'ilgan kuningiz sanasi qanday xosiyatga ega ekanini bilasizmi? Siz qaysi sanada tug'ilgansiz? Bu kunning xosiyatini bilasizmi? Hozir sizlarga tug'ilgan kuningiz zamiridagi ayrim sirlarni voqif etamiz. Oyning birinchi sanasida tug'ilgan inson fikrlash va xatti-harakatlarining o'ziga xosligi, fe'l atvorning erkinligi va sardorlik qobiliyati bilan boshqalardan farq qiladi. Ikkinchi sanada tug'ilganlar ta'sirchan va qalbi his tuyg'uga to'la bo'ladilar. Ular o'z his tuyg'ularini yashira olmaydi. Shodlik, xafalik, jahl, hayratda qolish. Buning barchasini uning yuzidan ochiq kitobni o'qigandek bilib olish mumkin. Bunday insonga jamoada ishlash yaxshiroq. Yakka holdagi ish uni g'amlikka olib kelishi mumkin. 3 sanasida tug'ilgan inson artistlarcha mahoratli va hazil mutoyiba tuyg'usiga ega bo'ladi. Bunday inson samimiy va muloqotda ochiq bo'ladi. Faqatgina idora tashqarisida. Bolaligidan o'tkir zehrli bo'ladi va bor kuchini jamiyatda mustahkam o'rin egallashga qaratadi. 4 sanasida tug'ilgan inson o'ta pokizaligi bilan boshqalardan farq qiladi. Kichkina dog' yoki chang isi uni asabiylashtirishi mumkin. Bunday inson hayotidagi barcha narsalar o'z-o'zidan bo'lishini xohlaydi. O'zini hech urintirmaydi. Ishda ko'pincha u ikkinchi darajali e'tiborni qaratadi va o'z faoliyatining tub maqsadini unutadi. 5 sanasida tug'ilgan inson har tomonlama rivojlangan shaxs. Ijod bilan bog'liq bo'lgan ish unga shodlik baxsh etadi. Bunday inson is qushini yo'qotguncha ijod qilishi mumkin. Nazariy bilimlarni mustahkam egallaganiga qaramay, bunday insonga amaliyot yetishmaydi. Ba'zan ular zamonaviy hayotga umuman moslashmagan bo'ladi. 6 sanasida tug'ilgan inson o'z uyi va oilasiga bog'langan bo'ladi. Qarindosh urug'larning muammolarini yechish uchun hamma narsaga tayyor. Dam olishni ham, ishlashni ham birdek xush ko'radi. Bunday inson kuy va ohanglarni yaxshi farq qiladi va biror cholg'u asbobida musiqa chaladi. Musiqa uning bo'sh vaqtini o'tkazish uchun sevimli mashg'ulotiga aylanadi. 7 sanasida tug'ilgan inson yorqin shaxsiyat parast. Uning bir o'zi hech xijolat tortmay, butun jamiyatga qarshi tura oladi. Fikrini o'ziga o'tkazmoqchi bo'lgan insonlarni keskinlik bilan to'xtatadi. Shu tariqa ularda o'z ishlariga aralashish xohishini yo'qotadi. 8 sanasida tug'ilgan inson tom ma'noda pullarni o'ziga tortadi. U yo'q narsadan ham pul qila oladi. Har qanday holatni u o'z foydasiga burishi mumkin. Bunday insonda millioner bo'lish uchun barcha imkoniyatlar bor. Unga har dam xayollik xos, lekin o'zi buni sezmaydi. 9 sanasida tug'ilgan insonga olijanoblik, erkinlik va o'ziga xos murosasozlik xos. O'zini tez-tez saxiy qilib ko'rsatib, o'zi bundan zavqlanadi. 10 sanasida tug'ilgan inson yaxshi san'atkor. U barcha ishni mukammal darajaga yetkazadigan haqiqiy idealist. Bunday inson ijod qilishni yaxshi ko'radi. 11 sanasida tug'ilgan insonning ham hissiyotlari jo'shqin. Boshqalarning xafa qiladigan so'zlari va harakatlariga umuman befarq bo'lsa-da, biroq u atrofdagi hayvonlar va tabiat hodisalaridan qattiq ta'sirlanadi. O'z ichki dunyosini voqea hodisalar tomon yo'naltirib, tabiat va hayvonot dunyosidan ilhom kutadi. Ko'pincha bunday inson kelajakni oldindan ko'radigan yoki ekstrasiyans bo'lib chiqadi. 12 sanasida tug'ilganlar intizomliligi va javobgarligi bilan ajralib turadi. Bunday insonga biror ishni topshirib, vaqtida bajarilishiga ishonish mumkin. Uning haddan tashqari ishbilarmonligi katta xarajatlar evaziga yashash istagi bilan yaqin turadi. 13 sanasida tug'ilgan inson og'ir ishdan qochmaydi. U juda ham jizzaki odam va kelajakdagi muvaffaqiyatlar hozirda qilingan harakatlarga
bog'liq deb hisoblaydi. Ko'pincha u o'z kuchiga ishonmaydi. Bunday insonlar orasida ruhi tushgan insonlar ko'p uchraydi. 14 sanasida tug'ilgan inson doimo o'z-o'zi bilan kurashadi. Bu narsa uning 200-lamachiligi tufayli sodir bo'ladi. Atrofdagi insonlarning fikriga qaramay, 5 daqiqa ichida o'z fikrini qarama-qarshi fikrga almashtirishi mumkin. 15 sanasida tug'ilganlar sardorlik qobiliyatiga ega. Qat'iy va qaysar, mansabparastdirlar. Agar o'zini biroz tiyib turmasa, u holda ertami kechmi jahli tez va tajang zolimga aylanadi. Bu mohir hiylagar g'azablangan insonni o'z ishlarini hal qilish uchun boshqaradi. Uni onsolikcha o'z ixtiyoriga bo'ysundira oladi. 16 sanasida tug'ilgan insonning tahlil qilish qobiliyati zo'r bo'ladi. Uning eng xush ko'rgan mashg'uloti o'zining va atrofdagi insonlarning xatti-harakatini tahlil qilishdir. Bunday inson kirishimli va sodiq do'st bo'la oladi. 17 sanasida tug'ilgan insonda ham pul bilan muomala qilish qobiliyati bor. Undan yaxshi ishbilarmon chiqadi. U o'ziga kelajakda katta foyda keltiradigan ishlarni topadi. Bunday inson hech qachon xor bo'lmaydi. Bu odam o'z oilasini hech qachon oxirgi o'ringa qo'ymaydi. 18 sanasida tug'ilgan inson jizzaki va ichki hissiyotlari beqaror shaxs. Barchaning diqqat markazida bo'lishni yaxshi ko'radi va birovning o'zi ustidan ustalik qilishini ko'tarmaydi. Bunday inson do'stlariga juda bog'langan bo'ladi. Vaziyatga qarab boshqalarga rahim qiladi. Ularga nisbatan mehribon bo'ladi va g'amxo'rlik qiladi. 19 sanasida tug'ilgan insonni fikridan qaytarib bo'lmaydi. U o'z erkinligi bilan ajralib turadi. O'zining fikrlashi bilan atrofdagilarni xijolatga qoldiradi. 20 sanasida tug'ilgan inson xushmuomala bo'ladi va deyarli hech qachon noqulay vaziyatga tushmaydi. Ajoyib diplomat bo'lib, bu inson ashaddiy dushmanlarni ham osonlikcha yarashtira oladi. 21 sanasida tug'ilganlar faqat bittagina ish bilan shug'ullanishni yomon ko'radi. U bir vaqtning o'zida hamma narsaga qo'l uradi va narsaning uddasidan chiqadi. Bunday inson har xil narsalarga qiziqadi. Agar biror narsaga erisha olmasa, qattiq asabiylashadi va tez achchiqlanadi. Bunday inson katta tadbirlarni xush ko'radi va barcha jamoat ishlarida qatnashadi. 22 sanasida tug'ilgan inson o'zining ichki hissiyotiga ishonadi. Bu ichki his har doim ham unga yordam beravermaydi. U juda badgumon odam. 23 sanasida tug'ilgan inson ko'plab mavzulardan xabardor. Uning fikrlash jarayonini kuzatishning o'zi bo'lmaydi. Chunki bu insonning fikrlash tezligi juda ham yuqori. Bunday inson uchun pul har doim birinchi o'rinda turadi. 24 sanasida tug'ilgan inson juda ham mehribon va muloyimdir. Uning dushmanlari umuman bo'lmaydi yoki juda kam bo'ladi. Bunday inson o'z ehtiyojlarini unutib, boshqalar haqida qayg'uradi. Ular kimgadir yolg'on gapirishiga ishonish juda qiyin. 25 sanasida tug'ilgan inson ancha zich shaxs. Romantik shijoat uning qalbida tamoman moddiy qadriyatlar bilan yonma-yon mavjud bo'ladi. Bunday inson taroziga o'xshaydi. Tarozining ikki pallasi uning hayotida ikki tomonga og'adi. Biroq ertami kechmi dastlabki holatiga qaytadi. 26 sanasida tug'ilgan inson juda yaxshi tashkilotchi. U hissiyotga berilish xususiyatiga ega bo'lsa-da, ancha hushyor. Bunday inson o'z his-tuyg'ularini ochiqchasiga namoyish etmaydi. Xiyonatni hech qachon kechirmaydi. Bunday insonni hokimiyat o'ziga tortmaydi. O'rinbosarlik bilan kifoyalanadi. Biroq ancha ishlarni o'zi boshqaradi. 27 sanasida tug'ilgan insonda ertami kechmi juda katta hayotiy kuch namoyon bo'ladi. U juda his-hayajonga beriluvchan va xushchaqchaqdir. Sayohatlarni va odamlar orasida bo'lishni xush ko'radi. 28 sanasida tug'ilgan inson
xayolga ko'p beriladi. Bunday insonning ishga amaliy yondashuvi bizning zamonamizda kam uchraydigan xayolparastlik bilan mujassam bo'lgan. Biroq qat'iy xarakter va kuchli irodasi tufayli uni yo'ldan urish mumkin. 29 sanasida tug'ilgan inson o'z nuqtai nazarini boshqalarga o'tkazishni yaxshi ko'radi. U o'z qarashlarini boshqalarga o'tkaza olgach, muloyim va yoqimli insonga aylanadi. U o'zini kuchli va irodali inson sifatida ko'radi va boshqalar buni ko'rmayotganiga ajablanadi. 30 sanasida tug'ilgan inson hissiyotga beriluvchan. U o'z xatti-harakatini beixtiyor va ko'p hollarda avval harakat qiladi, keyin esa o'ylaydi. Artistlik mahoratiga ega bo'lib, ko'pincha davralarni qizdiradi. Notanish odamlar orasida o'zini erkin his qiladi va yangi tanishlar orttiradi. 31 sanasida tug'ilgan inson tashkilotchilik fazilatlariga ega. U ko'pincha jamoat ishlari bilan bog'liq bo'lgan kasbni tanlaydi. Bunday inson juda faol bo'ladi. U o'z bo'yniga javobgarlik ishini olishdan qo'rqmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Obuna bo'ling va like bosing. Video haqida savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.